Assalomu alaykum. Men Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universiteti, O'zbek filologiyasi fakulteti, O'zbek adabiyoti, tarix va folklor kafedrasi dotsenti, filologiya fanlari nomzodi Amonov Shermuhammad Normurodovich O'zbek adabiyoti tarixi fani haqida qisqacha ma'lumot beraman. O'zbek adabiyoti tarix fani talabalarga O'zbek mumtoz adabiyoti vakillari va ularning asarlari, mumtoz poetika asoslari haqida ma'lumot beradi. Tarixiy adabiy jarayonning taraqqiyot qonunlari va ijtimoiy muhit bilan bog'liqligi, jadidchilik harakatining adabiyotdagi ifodasi o'laroq dunyoga kelgan milliy uyg'onish adabiyotining xos xususiyatlaridan ta'lim beradi. O'zbek adabiyoti tarix fani bo'yicha talaba O'zbek mumtoz adabiyotining milliy madaniyatimiz tarixi va takomilidagi o'rni, adabiy hodisalar, badiiy va ilmiy asarlarning jamiyat, millat va shaxs hayotidagi ahamiyati, mumtoz adabiyot taraqqiyotining asosiy bosqichlari, mumtoz adabiy janrlarning shakllanishi va takomili, adabiyot tarixini o'rganishning metodologik asoslari va uni davrlashtirish tamoyillari to'g'risida tasavvurga ega bo'lishi. O'zbek mumtoz adabiyoti tarixi davrlarining o'ziga xos jihatlarini, janrlar poetikasi, she'r sistemasining umumiy qonuniyatlari, badiiy san'atlarning hosil bo'lish yo'llari va mumtoz she'riyatda qo'llanish usullari, mumtoz she'riyatda qofiya va radifning tutgan o'rni, mumtoz nazmiy asarlar matni ustida ishlash, mumtoz asarlar uchun tuzilgan lug'atlardan foydalanish, tasavvufiy istilohlar ma'nosini tushunish, O'zbek adabiyoti tarixida qo'llanilgan timsollar va ramzlar mohiyatini anglash, milliy uyg'onish davri o'zbek adabiyoti shakllanishining ijtimoiy, tarixiy va adabiy estetik omillari xususiyatlarini bilishi va o'zbek adabiyotiga xos yangi janrlar va ularning taraqqiyot tamoyillari, she'riyatda vazn, poetik janrlar va obrazlarning yangilanish qonuniyatlari, taraqqiyot omillarini tahlil qila olishni bilishi va ulardan foydalana olishi, yangicha adabiy estetik tafakkurning yuzaga kelish sharoiti va sabablarini, davr adabiyotiga oid she'riy, nasriy va ilmiy asarlarni tahlil qilish ko'nikmalariga ega bo'lishlari kerak. Ushbu fan bo'yicha o'quv soat hajmi 2020-2021 o'quv yili 3-chi semestri uchun 18 soat ma'ruza, 28 soat amaliy mashg'ulot, 26 soat seminar mashg'uloti va 60 soat mustaqil ta'lim hajmida vaqt ajratilgan. Semestr bo'yicha jami o'quv soati hajmi 138 soatni tashkil qiladi. Ushbu fan 2020-2021 o'quv yilida to'liq o'tilishi mo'ljallangan bo'lib, ushbu fan bo'yicha jami 276 soat vaqt ajratilgan. Talabalar amaliy mashg'ulotlar har bir guruhda alohida faol va interfaol usullar yordamida mavzuga mos ravishda munosib pedagog va axborot texnologiyalari qo'llanilgan holda olib boriladi. Seminar mashg'ulotlarini tashkil etish bo'yicha kafedra professori o'qituvchilari tomonidan ko'rsatma va tavsiyalar ishlab chiqilgan. Unda talabalar ma'ruza mavzulari bo'yicha olgan bilim va ko'nikmalarini seminar mashg'ulotlariga tayyorlanish orqali yanada boyitadilar. Talaba mustaqil ishni tashkil etishda quyidagi shakllardan foydalanadi. Ya'ni fanning ayrim mavzularini o'quv adabiyotlari yordamida mustaqil o'zlashtirish, o'quv manbalari bilan ishlash, amaliy mashg'ulotlariga tayyorgarlik ko'rib kelish, seminar mashg'ulotlariga tayyorgarlik ko'rib kelish, ma'lum mavzu bo'yicha referat, kurs ishlari tayyorlash, masalalar yechimlari va grafikalari orasidagi bog'liqlikni tushuna bilish, amaliyotdagi mavjud muammoning yechimini topish, test, munozarali savollar va topshiriqlar tayyorlash, ilmiy maqola, tezislar va ma'ruzalar tayyorlash, amaliy mazmundagi nostandart masalalarni
yetiş ve icadi işleş. Uşbu fan boyunca talabalar bilimini baholash ham 5 baholik tizimda amalga oshiriladi. Ya'ni a'lo 5 baho quyidagi holatlarda qo'yiladi. Talaba nazariy jihatdan chuqur bilimga ega bo'lsa, qo'yilgan nazariy muammoga ijodiy yondoshib, uning mohiyatini tushunib, mustaqil ravishda mushohada yurita olsa, uni hal etish usullarini puxta bilsa va uni amaliyotda qo'llay olsa. 4. Ya'ni yaxshi baho quyidagi holatlarda qo'yiladi. Talaba nazariy jihatdan chuqur bilimga ega bo'lsa, qo'yilgan nazariy muammo mohiyatini tushunsa, tahlil usullarini bilsa va uni amalda qo'llay olsa. 3. Ya'ni qoniqarli baho quyidagi holatda qo'yiladi. Talaba qo'yilgan nazariy muammoning mohiyatini tushunsa, tahlil qila olsa. 2. Qoniqarsiz baho quyidagi holatlarda qo'yiladi. Agar talaba fan bo'yicha aniq tasavvurga ega bo'lmasa va berilgan topshiriqlarni o'zlashtirmasa, e'tiboringiz uchun rahmat.